Xo'p, hamma har xil savol beryapti va u aka aytyaptiki, meni qo'yim 100 tadan oshdi deyapti. Men endi qaysi kasalliklarga e'tibor berishim kerak deyapti. Bir yilda bir emlanadigan kasalliklari bor chorvani ham. U qaysi kasalliklar? Masalan, chechak. Chechak O'spa deymiz. O'spa deysiz. Masalan, yuqori haligi isitmalab chechak toshib ketib badaniga, hozir mana bizni kuzatayotgan aka ukalarimizni qo'yida ham borda shu. Bu qanaqa kasalligini deb o'ylanib o'tirishibdi-da hozir shular. Mana bu videoni ko'rgandan keyin, buni davosi bor ekan, mana ukol qilish kerak ekan deb darrov chiqadi. To'g'ri. Chiqardim, endi hali bitta ikkita tan joni sog' bo'lsin, negativ akalar ham bo'ldi. Ha, ukol qilaveradimi deb. Ha, brazotni qilmasa qo'ydan ayrilib qoladi, qirilib ketadi qo'y. Brazotda shuni ham bir tomoni borki, eng katta qo'yiz bo'ladi-da. Ha. Yetilib borayotgan. Yetilib boradi. Ariq qo'y bo'lmaydi-da unda. Semiz qo'y ketib qolaveradi-da, 2 kunda tashlab bo'lib qolaveradi. Ichki organ qisadi. Hamma antibiotikni qilib tashlabdi. Millionlagan pul sarflabdi. Antibiotikni bir 5-6 xil antibiotik har xil nima qilgan. O'sha yana xarajat ham bo'lgan, immuniteti ham tushib ketgan qo'ylarni. Vitamin ham qilgan, qurtiga ham 5-6 martadan qilib tashlabdi qurtiga. Ariqlarda bo'yida ko'katlar chiqdi. Biz chorva hayvonni bozordan sotib olyapmiz, yo dalalardan olib kelyapmiz, uyda baqyapmiz chekkalarda. Ariqlarda bo'yidagi o'tlarda ko'proq pashalar o'tirib qo'yib qurt bo'ladi. Bunga ichak qurtiga, jigar qurtiga bir oyda bir ichirib turish kerak. Hali dorimiz bor-ku, mana qo'yib o'tasiz. O'sha jigar bilan ichak qurtiga bir oyda bir erinmasdan ichirib tursa, shu hozirgi olgan 2 millionlik qo'yini kuzga borib 6 million sotib oladi. Vaksina qilgandan keyin iloji boricha qo'yga 3 kun tegmash kerak hech qanaqa doriga. Iloji boricha. Og'riq bor qo'yda. Inqillab turibdi. Keyin ba'da osh, osh suzadigan bo'lib qoldi. Haligi nima bo'lib? Osh deb olib turib, keyin qarayman deb osh deb qaytib kelsak, qaytib qolibdi. Xoram bo'lgan. Xoram bo'lgan. Уже masalan, ana shu narsa jicha befarq bo'ldik, buni qo'ldan chiqardik. Assalomu alaykum chorvadorlar, assalomu alaykum. Toshbo'lot ota kanali kuzatuvchilari va Zohidjon akam muxlislari, sizlarga bugun foydali ma'lumotlarni yetkazamiz deb, Xudo xohlasa Zohidjon akam oldiga uzoq muddatli kutilgandan keyin keldik. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatsizlar, Qalaysizlar? yaxshimisiz? Bugun bir ajoyib ma'lumotlar bergani kelganmiz. Bir savollar ko'paygan. Mana internetda o'zizga ham, bizga ham savollar nima qilib, asosiy Xudo xohlasa kasalliklarni shu xalqqa sal foydali bo'lsin. 5 ta qo'yi 10 ta bo'lsin deb kelyapmiz aka. To'ppa-to'g'ri. Xudo xohlasa hozirgi kunda nima, mana birinchi o'rinda nimaga, mana o'zingiz tajribangizdan kelib chiqib, mana hozir kunlar ham tez isib ketdi. Nimaga e'tibor berishga siz bir tavsiya berasiz? Ha, Azizbek, avvalo xalqqa manfaatli video bo'lsin. Xudo xohlasa hammaga foydali, yangi baxayotganlarga, boshqalarga bir qandaydir bitta ikkita harfini o'rganish bo'lsa ham shundan foydalanishsa biz xursandmiz. O'zlarida ham tajriba bo'lib, tajribali bo'lishadi. Biz bu chorva sohasi bo'yicha savol javobimiz tugamaydi. Tugamaydi. Siz bilan men tugatalmayman. To'g'risida bizdan oldingilar ham tugatalmagan, chiqib kelaveradi. Yangidan yangi savol, yangidan yangi javob deydi. Mana endi hozir men kecha vystavkalarga bordik. Borganimizda menga bitta akani bitta savoli zo'r nima bo'ldi-da. Eng zo'r savol deb topdim o'sha akaniki. Xo'p, hamma har xil savol beryapti va u aka aytyaptiki, meni qo'yim 100 tadan oshdi deyapti. Men endi qaysi kasalliklarga e'tibor berishim kerak deyapti. Ha, qani 10 tada boshqa savol, 100 tada boshqa savol. 100 tadan oshdi. Mana Allohga shukr, kanalingizni kuzatib yurib, qiziqib 100 tadan qo'ydi oshirdim dedi. Jizzaxlik aka ekan. Men endi qaysi kasallikka e'tibor beray dedi. Mana zo'r savol shu. Ha, tak 100 tadan oshdimi endi faqat jigar, yurak, o't, masalanda gangirvosh ekan deb yurmasdan, endi yuqumli kasalliklarga ham e'tibor qaratish kerak. Virusli kasalliklar. Virusli kasalliklarga nimaga? 100 tadan oshgandan keyin bari davlatingiz ana shu yerda bo'lib qoladi ancha mablag'ingiz bu biznesda. Bu birinchi o'ch. Bir yilda bir emlanadigan kasalliklari bor chorvani ham. U qaysi kasalliklar? Masalan, chechak. Chechak o'spa deysiz. Masalan, o'shini qilmasangiz, masalan, biz o'sha kasalliklarga tushib chiqqanmizda qo'ylarimizda. Yuqori isitmalab chechak toshib ketib badaniga, hozir mana bizni kuzatayotgan aka ukalarimizni qo'yida ham borda shu. Bu qanaqa kasalligini deb o'ylanib o'tirishibdi-da hozir shular. Mana bu videoni ko'rgandan keyin, buni davosi bor ekan, mana ukol qilish kerak ekan deb darrov chiqadi. To'g'ri. Misol, ana shu chechakka bir yilda bir qilish kerak, bu bir. Qorason. Mana o'zingiz bilasiz. Vaksinasi MKR, инфузоматозный карбункулоз deydi. O'sha MKR, xorason, o'zbekchasiga xorason ana deyishadi. O'sha shularga emlash kerak. Brazot mana. To'g'ri. Brazotni chiqarganimizda man video qilib brazot kasalligiga chiqardim. Endi hali bitta ikkita tan joni sog' bo'lsin, negativ akalar ham bo'ldi. Ha, deb ukol qilaveradimi deb. Ha, brazotni qilmasa qo'ydan ayrilib qoladi. Qirilib ketadi qo'y. Men To'g'ri. degani ham to'xtatolmay qoladi keyin. U haligi Ta'sir qilmaydi. Siz negativ yozilgan borsangiz uyda o'zi qo'y baqmaydi o'zi. Tushunmaydi, dori qilaveradim deydi. Brazotni qilmasa bo'lmaydi uni. To'g'ri. To'g'risida mana rahmat Nafas aytdim. qisadi, yuragiga suv to'planadi. Nafas qisadi qo'yda, уже temperatura ko'tarilib ketib, yurakda suv to'planadi. Nechta aka ukalar rahmat aytdi. Masalanda ko'pchilik, masalan, 30 ta 50 tadan qo'y olib chiqishib turib, masalanda brazot qilishni bilishmaydi. Tashqariga olib chiqqandan keyin hali yuragiga suv to'planib, so'yib yuborib, brazotda shuni ham bir tomoni borki, eng katta qo'yiz bo'ladi-da. Ha. Yetilib borayotgan. Yetilib boradi. Ariq qo'y bo'lmaydi-da unda. Semiz qo'y ketib qolaveradi-da, 2 kunda tashlab Yana bo'lib qaytadan qolaveradi. ichki organ qisadi. Ha, semiz qo'y bo'ladi. Ana shunda masalan, aka yilda deydi, 10 tacha потеря qilardim. Rahmat brazot. Bir yil bitta ham bo'lmadi deb rahmat aytishdi. Endi aka 10 ta потеря qilayotgan degan odam bitta qo'yni ham pulini sarflamaydi shuncha qo'yga. Yo'q, shu endi buni vaksinani demoqchiman, olmasak, ha. Qo'yga qilmasak bo'lmaydi-da. Bu bir brazot. Острый fascioloz. Mana jigarni qurti Jigar bosib qurti. bosadi. Ko'pchilik brazot bilan острый fasciolozni bir xil deb o'ylaydi-da. Hali jigarni urib yuboradi-ku u. To'g'ri. Ha, bunda yurakda sariq suv chiqadi, lekin bularda jigar asosan jigar effekt nima bo'ladi. Endi biz shu holatlarga tushib chiqqanimiz uchun haligi hozir 50 ta olyapman, 100 ta olyapman, baqyapman degan akalarimizda shu holat kuzatilsa, buni davosi bor ekan-ku deb turib darrov topib ukolini qilsa to'xtaydigan narsa demoqchiman. To'g'ri aytyapsiz, Zohidjon aka. Yaqinda bir voqea bo'ldi. Bir akamizda yana bir kasallik, pasterlyoz degan kasalligi bor. Ularda 400 ta qo'y bor ekan. Kelyapti, qanaqa joyda boqasiz dedim. Zakkash joymi boshqa hamma informatsiyasini oldim. Qo'y sog'lom, adirda yuribdi, hamma informatsiyasi zo'r. Vaksina qilgan bitta pastor 1 yil oldin, 1,5 yil oldin qilgan, qilmay qo'ygan. Oldin chiqqan, keyin e'tibor bermaganman deyapti. Hamma antibiotikni qilib tashlabdi. Millionlagan pul sarflabdi. Antibiotikni bir 5-6 xil antibiotik har xil nima qilgan. O'sha yana xarajat ham bo'lgan, immuniteti ham tushib ketgan qo'ylarni. Vitamin ham qilgan, qurtiga ham 5-6 martadan qilib tashlabdi qurtiga. Nima boshqa tomonda kasallik, pasterlyoz vaksinasini qildi, bo'ldi. To'xtadi. To'xtadi. Shuning uchun tajribali veterinarlarga o'zini chaqirib, bir qator maslahat olsanglar, avvalambor bu biznes, to'g'risi. Keyin jonivor ham oldini olgan bo'lasizlar. To'g'ri. Keyin hozir eng kerakligi, hozirgi paytda mana уже ariqlarda bo'yida ko'katlar chiqdi. Biz chorva hayvonni bozordan sotib olyapmiz yo dalalardan olib kelyapmiz, uyda baqyapmiz chekkalarda. Ariqlarni bo'yidagi o'tlarda ko'proq pashalar o'tirib qo'yib qurt bo'ladi. Bunga ichak qurtiga, jigar qurtiga bir oyda bir ichirib turish kerak. Hali dorimiz bor-ku, mana qo'yib o'tasiz. Qo'yib, ekranlarni qo'yib o'tamiz. Alba Max 10% lik. Alba 10 Max. kiloga 10 kiloga 1 grammdan, jigar qurtini olish uchun 5 kiloga 1 grammdan hisoblab qilasizlar. Faqat e'tibor berasizlar. Dozasini biz hali o'zbekda qo'shib yuboradi-yu. Dozasini qo'shib yubormaysizlar, me'yorida qilib berasizlar. U inshaalloh yaxshi ta'sir qiladi. O'sha jigar bilan ichak qurtiga bir oyda bir erinmasdan ichirib tursa, shu hozirgi olgan 2 millionlik qo'yini kuzga borib 6 million sotib oladi-da. Yaxshi noyabr, dekabrga olib borib turib, qishlarga olib borib turib, rosa baquvvat qilib baqsa, 2 milliondan olayotgan qo'zisini. Ha, lekin ana shu 2 milliondan olgan qo'zisiga ana shu ichak qurtini boshqani bermasa, qo'yim o'g'nalmayapti, katta bo'lmadi deb turib, shu paytga borib 3 million, 3,5 million sotadi. To'g'risini aytaverish kerak-da. Tozalab yurish kerak ichini. Albatta. Keyin ko'pchilik aka jigar ichak qurt faqat ana shu ozdirib yuboradi yo bo'lmasa ishtahasi bo'g'adi, boshqa deb tushunar ekan. Mana qo'yda jigar qurtida belgilaridan bittasi jag'ini tagida to'pdek bo'lib ishadi. O'shani ajratishni ham nima qilasizlar, e'tibor qilasizlar. Urib olgan holatda ham ishib qoladi, boshqa, lekin jigar qurti ham ishadi, keyin. Faqat qurtdan sog'lom yuraveradi ham siz aytmoqchi, sog'lom yuraveradi, yeb ichadi, kuzgacha ham yashayveradi siz aytmoqchi. Faqat o'g'nolmaydi ham, jigar ham nima bo'lmaydi. 3,5-4 millionlik bo'lib qoladi. Ha, Ha, buni tozalab yashaydi. yursangiz 5,5 million, 6 million O'lmay bo'ladi. yashayveradi ham, boshqa qiladi. Yashayveradi, lekin nosog'lom bo'lgandan keyin buyog'i Endi mana ko'pchilik hozir qo'zi olyapti. O'sha yem deydi. Yo'q, qo'zi olyapti. Masalan, qo'zini olyapti, masalan, olib kelishib boqyapti-da, hali ichak qurti bilan jigar qurtini tozalab, мощный qilib, повтор i bilan urib, zo'r qilib olsa, asha haligi misol, ash paytda 4,5 million sotadigan qo'zisini 5,5 million sotadi, 6 million sotadi misolda. To'g'ri. Xatolardan ham o'zimizga kelib yo so'rashyapti hamda. Shunaqa xatolar qilishar ekan, 2 kunda, 3 kunda berar ekan qurt dorini. Bunaqa qilmash kerak. Bu siz aksincha yana ham ziyon qilasiz. Sog'lom qo'y har kuni zaharlaysiz, bettar zaharlaysiz bu narsani. Har qanday qurt dorini bersangiz ham zaharlaysiz qo'yni. Ertaga o'ziga cho'ntagingizga ham, qo'yga ham jabr qilasiz. Azizbek, jigar qurti bilan ichak qurtini masofasi men bir hafta qilaman. Siz ham shunaqami? Bir haftada chirish kerak. Ichirib ol. Chunki aytyapman-ku. Keyin vaksina to'g'risida yana bir to'xtataylik aka. Vaksina qilgandan keyin iloji boricha qo'yga 3 kun tegmash kerak hech qanaqa doriga. Iloji boricha faqat immunitet ko'targani imkon qadar birga qilsa bo'ladi. Immunobaza ekranga qo'yib o'tamiz. Umuman tuyoq chirishlariga ham yaxshi bo'lyapti. Keyin vitamin. Immunobazani o'sha birga vaksina bilan qilsa qo'yni sal tezroq nima qiladi. Chunki u живой, ya'ni tirik virus vaksina isitma chiqaradi yo hosillantiradi. Siz masalan 500 ta qo'y boqadigan odam har bittasini ushlab immunitetini tekshirib o'tira olmaydi. Vaksinani ham o'zini qilish mavsumi, davrlari bor. O'ta zakkash nam paytida qilib bo'lmaydi. Va erta bahorda, kuzda mana bilsangiz asosiy o'zi bizni nimamizda, iqlimimizda yanvar oyidan boshlasa bo'laveradi. Yanvarda oxiri, fevraldan boshlasa bo'laveradi. Biroz o'tlarni nimalarni. Keyin bir xatolar bor. Endi hammani endi aytsangiz biz bilamiz, boshqa biz ham o'zimiz tajriba, mana siz ham o'zingiz tajribangizdan kelib chiqib qilasizda, masalan. Hamma o'zini Ha, shu endi aytsangiz kimdir o'ziga to'g'ri deganini qiladi. Masalan, asosiysi o'sha siz biz aytib o'tgan pasteurelloz, brazot, boshqa yana bir vaksinalar aytib o'tdik. Bu vaksinalarda o'zingizni hududiy veterinarniy vrachlaringizdan so'raysizlar bu narsalarni, aptekada sotilmaydi. Shuni e'tiborga olib qo'yasizlar. To'ppa-to'g'ri. Ha, vaksinalar, ha? Ha, vaksinalarni nima qilib o'zini hududiy nimalaringizdan so'raysiz, chechak vaksinalarini aytsizlar. Aka, mana shu paytga kelguncha sizda ham bir yo'qotishlar bo'lganmi o'zi? Ha, 50 ming so'm ekan u, 100 ming so'm ekan u, yo bo'lmasa arzimagan pulga shuncha narsani qildim deb bo'lganmi, ichingizdan o'tganmi? Nimaga bo'lmaydi? Bo'ladi. Bu aytyapman-ku, mana hali bir kun bozordan bir 60 kilolik qo'chqor olib keldik. 50-60 kilolik zo'r narsa. Shu shomlarda bozor kunlikda olib keldik, misol bozordan qo'yga qo'shamiz deb. Olib kelsak, shu qo'y qiynalyapti-da, bilinib turibdi. Haligi qandaydir og'riq bor qo'yda. Inqillab turibdi. Keyin ba'da osh, haligi osh suzadigan bo'lib qoldi. Haligi nima bo'lib. Osh deb olib turib, keyin qarayman deb, osh deb qaytib kelsak, qaytib qolibdi. O'sha xoram bo'lgan. Xoram bo'lgan. Уже masalan, ana shu narsa jicha befarq bo'ldik, buni qo'ldan chiqardik. To'g'risida. Lekin shunga biz ash paytda biz qoni qo'yiqlashib ketgan u qo'yda aniq bilinib turibdi, so'ygandan keyin ko'rdik, bo'kib qon qo'yiqlashib ketadi-ku bo'kkanda. O'shani сразу tomirdan quyib yoki qorniga yordam berib, biz haligi aspirinlarni ichkizib qolib qonni suyultiradigan, mana bu haligi nima hozir nima beryapsizlar, zakazit. Zakazitlarni quyib boshqa qilganimizda biz davo Balki. balki topardik. Xudodan bag'i shunaqa holatlar bo'lgan. Shungacha bee'tibor qolib, quruq qoldik. Vaksinadan ham bee'tiborli bo'lgan, shunaqa bosh ishni boshlanib Hammada bor bo'ladi bu narsa. Vaksinani erinmasdan qilish kerak. Bir yilda bir ikki xil, uch xil kasalligiga qarshi kurash bo'lsa, bo'ldi. U qo'yni sog'lom baqib yursa bo'laveradi. To'g'risi, qaramasangiz bo'lmaydida, qarab turish kerak. Aka, hamma narsaga qarov kelib nima qilib. Chunki inson o'zini har kuni o'zini o'zi parvarish qiladi. Masalan, achchiq yemaysiz, shirin deysiz, shirin yemaysiz, achchiq deysiz. Shu o'zingiz o'zingiz bilasizda, bu qo'yni siz biz parvarish qilmasak, bular zaharli o't nima, boshqasi nima, unaqa farqiga bormaydi. To'ppa-to'g'ri. O'zini o'zi nobud qilib qo'yishi mumkin. Bo'kkanini ham bilmaydi. Shu. Boshqasini ham bilmaydi. Shunaqa. Foydali ma'lumotlar bo'lyapti deb o'ylayman, xudo xolasa. Like bosasizlar, endi avvalambor duo qilib qo'yinglar. Rahmat. Rahmat katta. Ha.